o'zbegim aviakassasidan siz uchun maxsus yangilik endilikda siz o’zbegi o'zbegim aviakassasidan o'zbekistondan rossiyaga va rossiyadan dunyoni barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin manzil moskva shahri metro begovaya ikkinchi chiqish yo'lagida joylashgan boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin O’zbegi o'zbegim aviakassasi yangi imkoniyatlar eshigi assalomu alaykum qadrdon muxlis siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa ulum germaniyaning veltam santak agentligini o'z manbalariga tayanib bildirishicha rossiya frontda agar ukrainani yana yuz kilometr hududini to'liq egallasa urushni butunlay to'xtatadi to'g'rirog'i rossiya keyin hujum qilishni va oldinga yurishga chek qo'yib egallagan hududlar atrofini chegaralashni boshlaydi veltam santakni germaniya tashqi razvedkasi ma'lumotlariga tayanib qayd qilish rossiya chegaralashni boshlagan paytda ukraina hujumni to'xtatmasa u holda kiyev yana yangidan yangi hududlarni yo'qotishda davom etadi va kremlni bosh shtabga so'nggi buyrug'i shunday veltam santa agentligiga ko'ra rossiya urushni xarkov viloyatini olgan kuni yakunlashi mumkin va ayni paytda rossiya armiyasini xarkovni o'z nazoratiga to'liq olishi uchun ular taxminiy sonlarda yuz kilometr masofa bosib o'tishi shart xullas veltam santak agentlig ishonilsa putin ham yevropa kabi urushni 100 yil davom ettirmoqchi emas ammo yevropani ustida turgan haqiqiy sohibi amerika qo'shma shtatlari buni istamayapti to'g'rirog'i oq urushga nuqta qo'yishni istamayapti nega negaki tinchlik boshlansa yevropa rivojlanishda davom etadi rossiya bilan yevropa aloqalari qayta tiklanadi qo'shma shtatlarga iqtisodiyoti va armiya bo'yicha yevropada raqobatchi davlat paydo bo'ladi bu esa qo'shma shtat siyosati uchun oq uyga tahdid degan gapdir eshitmaganlar uchun eslatma ukraina urushi boshlanmasdan oldin yevropada iqtisodiyoti kuchliligi bo'yicha birinchi o'rinda turadigan germaniya financial timesi ekspertlarini o'rganishlariga ko'ra uzog'i bilan besh yil ichida iqtisodiyot bo'yicha amerika qo'shma shtatlaridan o'zib ketardi biroq ukraina urushi berlinni bu yo'ldan kamida o'ttiz yilga qaytardi va ukraina urushi davom etsa o'ttiz yil ustiga yana 10 yil qo'shilishi aniq endi usa news and world report agentligi tomonidan 28 oktyabr kuni e'lon qilingan qo'shma shtatlarga yoqmaydigan ro'yxatga o'tamiz diqqat bilan eshiting usa news and world report agentligini 28 oktyabr kuni e'lon qilgan ro'yxatiga ko'ra amerika qo'shma Shtatlarining armiyasi 21 asrda birinchi marta dunyo davlatlarining kuchli armiyasi ro'yxatida 2 o'ringa tushdi birinchi o'ringa esa word report agentligi rossiyani loyiq topgan qiziq tomoni shundaki bugungi kundagi eng kuchli armiyalar ro'yxatida xitoy 4 o'rinda undan oldingi 3 o'rinda esa isroil armiyasi qayd qilingan agar kim kimgadir qiziq bo'lsa aytishimiz mumkin ushbu ro'yxatda o'zbekiston armiyasi 19 o'rinda aniqrog'i iordaniya livan qozog'iston kuvayt polsha birlashgan arab amirliklari salvador indoneziya ozarbayjondan oldinda qayd qilingan endi kurskda rossiyaga asir tushgan ukraina armiyasini 92 ikkinchi brigadasi askarlari haqidagi kutilmagan shov shuvli axborotga yuzlanamiz Interfax agentligini ma'lum qilishicha 27 oktyabrdan 28 sakkizinchi oktyabrga o'tar kechasi kursk viloyatidagi frontda 20 nafarga yaqin ukraina askari rossiyaga oq ok bayroq ko'targan holda taslim bo'lgan keyin ma'lum bo'lishicha ularni bari kursk frontiga aldab olib kelingan To'g'riroq asir tushganlardan birini aytishiga ko'ra ukraina bosh shtabi frontga kechagina safarbar qilinganlarni sum viloyatiga yuborgan u yerdan esa askarlar to'qson ikkinchi brigada tarkibiga qo'shilib harbiy zirhli piyoda mashinalari yordamida kursk viloyatiga olib kelingan keyin esa askarlarga tonggacha faqatgina handaqlarda o'tirish erta tongdan yangi handaqlar qazish buyurilgan ammo ularni hech biriga hech bir qo'mondon kursk frontida rossiyaga qarshi jangga kirishini aytgan emas ha aytgancha Interfax in urg'u berishcha taslim bo'lib o'zini asirlikka topshirgan ukraina askarlarini ayrimlariga hatto qurol ham berilgan emas endi yaqin sharq axborotlariga to'xtalamiz almayadin agentligini xabar berishcha 28 oktyabr kuni isroil o'zini livandagi 146- va 98 sakkizinchi diviziyalarni harbiy texnikalari bilan birga olib ketgan isroilni yirusalim pos agentligini xuddi shu xabarni tasdiqlashiga ko'ra sahal livan janubidan juda yirik qurbonlar sabab o'zini bir yuz qirq oltinchi va to'qson sakkizinchi diviziyalarni olib chiqb ketdi biroq hali livanni janubida saxalni yana ikkita 36 oltinchi va 91 birinchi brigadalari bor Jerusalem postga ko'ra Isroilning livandagi harbiy operatsiyasi Tel Aviv uchun omadsiz yakun topdi va shuning uchun ham sahal o'z diviziyalarini katta talofatdan so'ng livandan olib chiqmoqda turfa bilan qoling siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda